assalomu alaykum youtubda notuq uz kanalimizning muxlislari inson umri mobaynida ko'p narsalarga guvoh bo'ladi ko'p hodisalarni boshdan kechirishi mumkin lekin u umri davomida har bir narsa hodisa haqida o'ziga xos xulosalar chiqarishga intilsa agar shoirona nigoh bo'lsa badiiy nazar bilan qarasa bu demak shoirlikka davogarlikmi agar har bir hayot voqealari orasidagi umumiy bog'lanish qonuniyatlarni izlashga ularni farqli va o'xshash jihatlarini bilishga qiziqsa bu olmona sinchkovlikmi albatta inson umri mobaynida bu hodisalar u bilan bevosita bog'liq bo'ladi umrini muayyan qismida biz uni bolalik deb aytilgan paytda qandaydir bir shijoat g'ayrat bo'ladi maktab o'qib yurgan paytda xuddi shu xususiyatni sezish mumkin bir qancha asarlar bilan o'zi jurnalistik faoliyati bilan ish boshlab keyinchalik esa olimona sinchkovlik bilan hayotiy voqealarni kuzatish o'tmishga nazar tashlashda hikmat ko'p so'z sherxon qorayev haqida uning qo'limdagi kitobi juda chiroyli mo'jaz asosan she'riy yo'sinda nazmiy bitiklardan tarkib topgan bo'lsa ham siz beixtiyor uni ayrim she'rlari orqali uni shoirona nigohini badiiy nazarini olimona sinchkov nazarini nuqtai nazarini bilishingiz qiyin emas to'g'ri inson bolalikdan boshlanadi har bir faoliyat har bir qiziqish dunyoni bilishga intilish ana shunday xususiyat sherxonga ham xos begona emas mana bu yerda so'z boshi yozilgan ko'ngil ko'zi bilan o'qiladigan she'riyat deb nomlangan shuni o'zi ham uning ijodiyotiga bir qaysidir ma'noda munosabatni bildiradi bunday qaraysiz mana umidjon mamashoib o'zbekiston respublikasi prezidentining nishon tuman xalq qabulxonasining mudiri yozganlar o'ta sinchkovlik bilan o'ta yuqori did va nozik tabrik bilan yondashilgan sherxon qorayev ijodiga she'riyatiga umuman faoliyatiga munosabat bildirilgan mana bir narsani e'tibor tutish kerak garchi o'zi katta qo'rg'onda tug'ilgan bo'lsa ham keyin esa mana bu yerda katta qo'rg'on shahrini ikkinchi o'rta maktabda o'qiy boshlagan bo'lsa ham keyinchalik uni tamomlab talimarjon shahridagi to'rtinchi o'rta maktabni tamomlagan va asosiy faoliyat o'sha yerlarda o'sha yerda foydalangan chunki bu yerda ajib bir muhit bo'lgan she'riyatga badiyatga bo'lgan muhit bo'lganligini sezmaslik mumkin emas va bu yerda o'zbekistonda xizmat ko'rsatgan madaniyat xodimi murod hazratqulov rahbarligida madaniy tadbirkor hamda mehnat bayrog'i ya'ni nishon tomgi gazetasida tajribali jurnalist salomat opa tursunova ustozligida muhbir bo'lim mudiri mas'ul kotib vazifalarida ishlaganligi mana e'tirof etilgan bir narsaga e'tibor qilish kerak jurnalistika fakultetida o'qigan paytda qaynoq qalbi tolimarjonlik yigitni men e'tibor bilan qaraydim unda qarardim unda shunday bir shijoat bor ediki ko'p narsaga she'riyatga bo'lgan mehri ustuvor ekanligini bilardim ortingdan farzanding qolur qancha dunyoni yig'gan bo'lsang ham degan bir she'rini o'sha paytda men u bilan to'qson oltinchi yil tolimarjonga borganda biz sirli sandiq sabodxonlik saroyi degan ko'rsatuvimizni aynan shu tolimarjonda yozishga taraddud ko'rayotgan paytimizda ko'rishganmiz uchrashganmiz va ularni ustozlari bilan ham u yerda suhbatda bo'lganmiz mana bu yerda bir qancha e, bag'ishlovlar ham bor mana shu yerda daryo odam degan fikrni keltirganlar men to'la to'g'ri ko, ko, qo'shilganligim uchun va rustam oshuga bo'lgan mehrim ustuvor e'tiborim ustuvor bo'lganligi uchun she'rni mazmun mohiyati va u insonga bo'lgan hurmat nihoyatda yuqori chunki rustam oshul atrofida juda ko'p shogirdlar bo'lgan usmon ravshanni aytamizmi mana sherxon qorayevni ustozlarimi va boshqalar juda ko'pchiligi alohida bir she'riyatni bir o'zini uh, taqdiri deb bilgan shunchaki bir havas shunchaki bir uh, tuyg'u deb emas balki butun qismatiga daxldor deb bilganligini anglashingiz mumkin qarang o'zbekning mard jo'shqin farzandi rustam ochil daryoning o'zi ogohiydek mirob va shoir rustam ochil dunyoning o'zi ishq tug'ilar har bir sherida chin oshiqdir qalbin qo'ridan raqsga tushar darvish dilida rustam ochil samoning o'zi nur taratar chehrasi yuzi hikmatlarga to'la har so'zi qashqadaryo nazmin yulduzi rustam ochil ziyoning o'zi navoiyga ergashgan shogird har bir satri ko'ngilga doir deymiz ustoz ofarin qoyil rustam ochil navoning o'zi dunyoga daryoga ziyoga navoga ramz bo'la oladigan bir qudratli e, inson rustam akaning umrlari ziyoda bo'lsin chinakam ijodkor hassoz shoir uning ijodidan bahramand bo'lganlar e, qanchadan qancha san'atkorlar uning she'rlarini qo'shiq qilib aytib yurganliklarini biz bilamiz eslab ham turamiz mana har bitta she'r nimanidir aytish ilinji bilan bog'liq hatto mana bu yerda mana o'zbekiston e, xalq shoiri e, muhammad yusuf bilan birga tushgan surati ham mana aks etgan agar e'tibor qilgan bo'lsangiz ustozim deya e'tirof etgan sherxon qorayev muhammad yusuf rahmatlikni mana demak bu o'z öz o'zidan keyin sherxon ikki ming o'n ikkinchi yildan sobiq tolimarjon sanoat va suv xo'jaligi kasb hunar kollejida o'zbek tili va adabiyoti milliy istiqlol g'oyasi hamda ma'naviyat asoslari fanlaridan dars berganligi ham e'tiborga molik mana bu tomonga qaraysiz mana filologiya fanlari bo'yicha falsafa doktori sifatida navoiyshunos olim sifatida uning faoliyati alohida e'tiborga molik mana bu kitoblarni ko'rgan bo'lsangiz o'sha davr navoiy davri navoiygacha bo'lgan navoiydan keyingi davr bilan bog'liq temuriylar sulolasi bilan bog'liq xoja ahror valiy bilan bog'liq bo'lgan mana bu jarayonlar shunchaki merosni to'planishi emas balki unga o'ziga xos tahliliy va tanqidiy nazar bilan qarab olamona shuur va tafakkur xulosalarga ega bo'lish bu hikmat bu merosga hurmatning ham belgisidir albatta har bir hodisa haqidagi munosabatini qog'ozga tushirish ilinji va istagi unga tinchlik bermaydi ijodkor ham shunday bo'lishi kerakdia aslida hatto mana shayboniylar sulolasi o'zbekning o'zligi so'zligi nima degan narsaga u befarq qaramaydi va bunga ham shoirona nigoh bilan ham olimano sinchkovlik bilan e, e'tibor qiladiki bu nihoyatda muhim bir paytlari ma'lum bir muddat dars bergan bo'lsak ham qisqa muddat dars bergan bo'lsak ham mana deb shogirdlik olimlikni faoliyatini o'zida uyg'unlashtirgan shogirdlarni ko'rib inson ustoz g'ururlanadi bu g'urur bu istak bizga ham begona emas meni kechir yig'ladim tinmay sig'may dunyo qafaslariga ko'zlarimning yoshini artdim yuragimning ro'molchasiga obraz qarang meni kechir dil tomchilari tomib turar ishqim qariga bu qalbimni sug'ursam dedim yulib otsam yerdan nariga meni kechir qo'limda emas kelmoq ketmoq taqdiri azal inson bo'lib men nima ko'rdim mendan o'sha kabutar afzal meni kechir seni izladim bu dunyoda bo'lmasang hamki bilsam hamki topmasligimni bilsam hamki yetolmasligim sen armonim bo'lgan sanamku meni kechir meni kechir mana dil tomchilari she'ri ham xuddi shu tuyg'u bilan demak voqelikka munosabat bor insoniy tuyg'ularga munosabat bor u zamon makon inson tushunchalarini o'ziga xos tarzda ko'radi u mozii mustaqbal hayolin aylakam dam budamdir dam budamdir dam budam degan navoiy hazratlarining hikmati qo'y sen uchun bugun bor degani emas balki o'tmishga ham nazar tashlaydi xulosa qiladi va o'z fikrlarini aytishni istaydi ho'p biz bugun yashayapmiz kecha yashagandek keyin qay darajada bizni nomimiz turadi qay darajada bizni eslashadi degan savollarni vaqt bilan hisoblash bilan bog'liq bo'lgan holatni ko'rasiz mana qirq yil oldin degan she'r şey bor qirq yil oldin men tomon boqqan qarashlaring boshqacha edi qirq yil oldin yiqilsam agar so'rashlaring boshqacha edi odam tuyg'ularida qandaydir bir evrilish o'zgarishlar bo'ladi munosabatlar jarayonida buni kim ekanligini va e, uning Iı, kim ekanligini anglash mumkin bo'ladi qirq yil oldin ko'zlaring yongan yuragimning haroratidan taralardi sevgi ifori o'n sakkiz yosh tarovatidan qirq yil oldin bepoyon osmon ko'hna quyosh boshqacha edi qirq yil oldin sadoqat vafo sabru bardosh boshqacha edi qirq yil oldin eslasang agar uzolmasdim sendan ko'zimni qirq yil oldin koinot ichra kashf etgandim o'z yulduzimni qirq yil oldin aytgan rozlaring ko'ngil izhor boshqacha edi yuragimni aylagan ishhol dilrabo yor boshqacha edi qirq yil oldin to'g'ri inson muayyan makonda yasharkan zamonning evrilishlari uni ham qaysidir ma'noda tuyg'ularini o'zgartiradi munosabatini o'zgartirishi mumkin qirq yil oldin qanday edi endi qanday bo'ldi oldin ki, kim edik hozir kim bo'ldik degan ma'nodagi savollarni umr sarhisobi yo'sinida mas'ullik tuyg'usi va majburiyat burchi bilan shoir o'ziga bera boshlaydi va bu holatni ko'radi demak hayotning ma'nosi nima baxt nima sevgi degan tushunchalar nima bunga qanday ko'z bilan qarash kerak degan savollar ketma ket keladi yuz yildan keyin nima bo'ladi yuz yildan keyin to'nkarilgan ko'hna ko'k kosa uchar bulut yuz yildan keyin haliyam bor otam o'tkazgan chinoru tut yuz yildan keyin men esam ichgan man o'lim sharbatin ruhim parvoz aylar keng osmon aro sutday oppoq tonglar o'tmoqda zulmat kecha azal qov qaro menku yana seni izlayman bu ko'zlarim sochilib ketgan bu otamdan qolgan dunyoni mening ko'hna ohlarim tutgan yo'llar qarab sarg'aygan oy ham qo'shni yulduz yuz yildan keyin o'sha toshqin daryoyu soy ham o'sha kunduz yuz yildan keyin diydoringni kutyayman işte seni mahshargohda qiyomat kuni jannat sensiz tatimas gulim ko'rgim kelar jamoling seni yuz yildan keyin qani holat bizni nomimiz bizni qilgan ishlarimiz eslanadimi eslanmaydimi yuz yildan keyin bu tuyg'ular qanday men o'sha holatlarni eslayman o'tmishga bugunga ertaga mas'ul inson bu chinakam e, yashayotgan inson hisoblanadi agar ana shu tuyg'u bo'lmasa yurt qismadagi daxldorlik tuyg'usi bo'lmasa fuqarolik burchini anglamasa u shoir ham emas u yozuvchi ham emas sherxon qorayev hayotga mana shunday ko'z bilan qarashi orqali sizni ham o'zini qalb tuyg'ulariga ruhiy kechinmalarga oshno qiladi ona tili haqidagina bilasizmi o'tli haroratli yozilgan yoki qo'lingizga kitob oling to'g'ri sirojiddin said zulfiya mo'minova e, mahmud toyir kitob haqida bir qancha shoirlarimiz she'rlar şaylar yozgan bu an'anani davom ettirib kitobga munosabat qay darajada bo'lishi kerak va bu kitob kelajakka farzandlarni va jamiyatni ertasi bilan bog'liq bo'lgan tuyg'ularni ta'limni tarbiyani yosh avlod qalbiga joy etish uchun muhim vosita kitob o'qimagan odamning ham millatning ham kelajagi bo'lmaydi degan davlat rahbarimizni fikrlariga hamohang tarzdagi ushbu bitiklarga bir e'tibor bering uyqu bilan o'tar umr g'aflat yovun quvib soling cho'qqilarni ko'zlab mudom qo'lingizga kitob oling sinovlarning yo'lini bersin kitoblar bag'rida qoling bu dunyo sizni ham bilsin qo'lingizga kitob oling o'yin bilan chiqmas shoh ham vaqt sovrinlar siz uyaling ot qamchilab tez shoshiling qo'lingizga kitob oling har daqiqa har qadamda kitoblarni o'qib boring ko'zingizni uzmay sira qo'lingizga kitob oling kitob o'qib dono bo'lgan ajdodlarni esga oling olim bo'ling ulug' bo'ling qo'lingizga kitob oling bu kitob o'qishga bo'lgan xitob da'vat bu kelajakka bo'lgan e'tiborning belgisi ma'naviyatning muhim belgisi shu bilan bog'liq ekanligini sherxon qorayev chiroyli tarzda ifoda etishga harakat qilgan e'tiborlari uchun rahmat sog' bo'linglar omon bo'linglar azizlarim